Aytadiyu, sement bilan nima, man u yerda yo'q edim. Shavkatjon aka, 0060. Keling, yana bitta nomer bering. Bu yo'q. Faxriddin aka, 5585. Faxriddin aka bormilar? Qo'l ko'taraylik, sekin chiqib keling. Do'konchi, yo'q, har kim o'zi chiqishi kerak yoki tark qilishi kerak. Chiqasizmi? Tark qiladi. Yaxshi, u ham yaxshi. Ya'ni magazin sizlarga bo'lsin deyapsiz amaliyotda. Mayli. Yana bitta tortib bering. Har bitta o'yinni diqqat bilan eshitib o'tiraylik, ya'ni o'ziga yarasha ma'lumot berib ketiladi. Olib tayyorlab qo'ysangiz ham, hisobini qo'yib keyin ochaveramizda. Vaqt ketmasligi uchun. Jahongir aka, 3688, chunki ko'p oladi. Jahongir aka bormi? Bormi? Bo'l, boshqa ochaveramiz. Raqib topilmayapti sizga. Bormi? Bekmurod aka, 63 66. Bormilar? Keling. Mana chiqyapti. Ko'rib ko'rib bo'lgandan keyin. To'sqinlik bo'ladi. O'rtada devor bo'ladi. Beravering. Keyin nima qo'yasiz? Demak, shart shundan iboratki, biz tok, gaz, ko'mir расход bo'lsin, tejamkor tizim qilib berishimiz kerak va komfort tizim qilib berishimiz kerak. Ya'ni tokli polga o'chib yonadiganlik, экономичный tizim qilib berishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun bizda belgilangan mana mahsulotlar bor. Siz qaysini qo'ygan bo'lardingiz va qanday qilib tejamkor tizim, ya'ni sistema qilib bergan bo'lardingiz? Uchini sanaymiz. Ha, tokli pol uchun.